Assalomu alaykum. YouTube'da bizni kuzatib boruvchilar. Bugungi xizmatimiz Andijon viloyati Xo'jobod shaharchasida Peynadan non bosqib bergan ekanmiz. 3-aprel bugungi chislamiz. Tagiga solinadigan materiallarni chiroyli holatda qoqdik. Yana bir tushuntirib o'tamiz. Kimni loyi uyida mana shunaqa bo'lib ketgan bo'lsa, teshik joylari bo'ladigan bo'lsa, buni ham ustiga 5 sm qilib quyib beramiz. Chiroyli holatda bo'lib bitadi. Bizga vassa holatda topshirasizlar. Mana vassalar ko'rib turibdi. Biz chiroyli materiallarni qoqib peynadan non bosib beramiz. Buni mahsulotiga nimalar kiradi deganlarga gips, sement, pena bo'ladi. Penasi Xitoy paroshogidan bo'ladi. Ustalarimiz ishlari olib borishyapti. 230 kvadrat chiqqan tomimiz. Bir donadan like tugmachasini bosib qo'ysizlar, men hisob kitoblari bilan tanishtirib o'taman sizlarni. Bu yerga 8 sm ga zakaz solganmiz. Xohlasa 8 eng kam joyi 7 bo'lyapti. Qolgan joylari 10 sm ham bo'lib ketyapti. Mana ko'rishingiz mumkin. 10 sm oshiq ham chiqadi. Chiroyli holatda. Dasturimiz shunaqa chiroyli holatda tayyor bo'ladi. Mana quyilgan joylar ko'rishingiz mumkin. Bemalol ustida yursa bo'ladi keyin. Butun O'zbekiston bo'ylab xizmat qilamiz. Vodiy bo'ylab Namangan, Andijon, Farg'ona bo'ylab 5-6 sm 35 ming so'mdan, 7-8 sm 40 ming so'mdan, 10 sm-ligimiz 45 ming so'mdan narxlab qo'yganmiz. Buni ichiga tagiga solinadigan materiallari, gipsi, semeni, penasi, usta haqqisi hamma yo'g'i kiradi. Siz faqat suv bilan to'kka sharoit qilib berasiz. Nasoslar, shlankalar hamma yo'q o'zimizda bor. O'zimiz olib kelib, siz tomingizni shunaqa chiroyli holatda topshiramiz sizga. Bizga oldindan avans berasiz, qolgan ishni qabul qilib olgandan keyin berasiz. Xudo xolasa ishlarimiz sizlarga yoqadigan darajada bo'ladi. Mana ustida bemalol yuribmiz. Hozir yaqinda qo'yilgan. Bu to'sinni chirtmaydim deganlarga bu hech qanaqa to'sinni chirtmaydi. Unga 100% garantiya beriladi. Yorilib ketmasligiga Xudo xolasa 100% garantiya. Ustalarimiz chiroyli qilib ishni qilishyapti. Bizni kuzatishda davom etinglar. Like, podpiskani bosib, Instagram, YouTube kanallarimizga obuna bo'linglar mana. Teshik joylarini yamab olish kerak, chunki suv bo'ladi. Boshida bir necha daqiqalardan keyin qo'yilib, chiroyli bo'lib qatadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha bizni kuzatib boringlar.